Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sevimli telekanalining sevimli muxlislari. Mana yana siz bilan sevimli boshlovchingiz didorga tayyor. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston xalq artisti, O'zbek milliy akademik drama teatrining ustoz aktyori va rejissyori, professor, davlat mukofotlari sovrindori, fidokorona xizmatlari uchun ordeni sohibi Turg'un Aziz. Bizani mahallamiz san'atkorlarni mahallasi. Soat Qulov kompozitori Turg'un akam Azizov. Qayerga borasan? Turg'un Azizov mahallasiga shu yerda yashayman dedik hozir Turg'un akam. Nima deysiz hozir Turg'un aka? Qayerga borib qo'yitsa nima deysiz? Nima deysiz o'zingiz ayting, men maqtanchilik qilmay. Mirzani mahallasidaman. Ularingizga shukr siz, rahmat, aylanlik sizlar, rahmat. Endi Mirzani mahallasi masalasida haligi buni olib teatrga olib kelganman revizor kuni. U repetitsiya bo'ladi. Ana o'shanda hovlida haligi joyimiz bor teatrga kirishdan oldin. Mana bunaqa stupenkalar. O'sha yerga o'tkizdim. Sen shu yerda o'tirib tur. Men hozir kirib direktorga aytaman. Mirzani topib keldim. Gaplashasiz. Shu bilan bizda ishlaydi dedim. Shu bilan direktor bo'ldi Turg'un aka olib kiring dedi. Men direktor xonasi u bilasizlar qayerda. Ko'cha degan hali hovlichamiz uni bilasizlar. Chiqsam Mirza o'sha o'tkizgan joyimda o'tiribdi. Faqat meni mundoq kuzatgan bo'lsa, men buni qilib o'tiribdi-di. Jiqqa jiqqa ko'zidan yosh chiqyapti. Ne yig'layapsan desam, siz mani teatrga olib kelib, qo'l oyog'imni boylab qo'yadigan bo'ldingiz. Men bu pulni qayerdan topaman? Dedi. To'ylaydi, badaqa zaklatla olinardi. Shu bilan u turdim yonida dedi. Shoshmay turdi. Direktorga kirdim dedi. Bo'lmayapti. Bo'lmayapti domla. Endi boshqa xilisda ko'p topamiz. Dedim, roziliy ber direktorga chiqib, Mirza, sen boşlansam, o şette birinci stüpenkanı bilesinler. Bir sakırası tepesini buldu. Şuna, maşına kılıp, kursa kılıp, cöleti var yanına. Selamet bulayım, rahmet, bereket topayım, rahmet. Lekin şu vakit gece, hürmetimi kılıp, biz otobolada bir mahallede yaşayalım. Varız ki şükür, vaktimizde sağ olayım. Aynen iyi. Siz bizani faxlamışsınız. Sağ olun. Где нет хороших стариков, там и нету хорошей молодежи. Sezgandirsizlar, başı zaman bu su. Barizge şükür bana. Rahmet edin. Baktımda, hamamız baktımızda sağ olun. Yani hama bilip koyuşu için informasyon aytaman. Mirza ketmoqchi masl teatrdan. İlacı yok adı ketmaslik. Aldın ap koyardı. Şaşıp. İlacı yok. Hatta Bahadır yolda sabah kalmadı. Aytdı, mana dedi, yol dedi. Ve beraysam dedi. Mana teatrı mana dedi. Bir an tallab ketti bari bir. Şanda bir yakı kişilik geldi de. İlacı yok deyin, hemen seyti oturmayayım ben. Mali bu Mirza hakkında fırsat olmaz bugün. Mirza sizge hazır erkinliği için rahmet ediyat. Kutkarızganız için. Aynen. Okutganız için. Rahmet. Учиться в университете? А? Сейчас же убирайся отсюда. Мана еркин отырыпты хуш вакты. Бирге-бирге тандем ишладыңлар, асарыны койдыңыз. Мархамат, қани. 1987-йыл Шохид апам исладылар, оша йылды. Мен театрга келгенмен, милли театрга. Шу қолымда улуг язуучимиз Абдулла Қодирини romani asosida tayyorlangan insinirovkam bordi. Shuni shu rejissyorga ishonib bir topshirishim kerak shu rejissyorga. Keyin teatr repertuarini ko'rdim o'sha paytda Mirzo Ulug'bek spektakllari. Keyin Alisher Navoiy, Turg'un akam bilan Minor opam qo'ygan spektakllar bor ekan. O'sha spektaklni
ko'rgandan keyin men Turg'un akani oldiga borib, Turg'un aka, mana shu spektakllarimni bitta insinirovka qilgandim. O'sha insinirovkani siz qo'ysangiz degan bir fikrni aytdim. Turg'un aka aytdilar, men aktyorman, rejissyorlar bor. Shu rejissyorlarga bergan otam degan gaplari juda ham hammamiz yaxshi ko'ramiz bu gaplarini. O'sha keyin aytdim, sizda o'sha ko'rgan spektakllarda milliy ruh bor. Shuning uchun ham men sizga bo'lmasa Munavvar opangga olib borgin, Munavvar opang o'qib chiqsin degan fikrda aytdilar. Shu bilan ijodiy hamkorlik boshlandi. Keyin Chimaldiq spektaklida ham o'sha sahnalarda qaytadan yozdirib, mana o'sha dramaturg bo'lib shakllanishimda Turg'un akamni Man beqiyos juda ham minnatdorman. Qarindoshim. Menchi? Siz endi begonasiz. Bunchalar sovuq so'z. Ilo so'zlarim tamom bo'ldi. Juda ko'p yaxshiliklar qilgan, yaxshi kuningda ham yoningda turardilar, o'sha og'ir kunlaringda ham yoningda turardilar, xuddi otalardek yoningda turardilar bu inson. Qaysi biriga mehr qo'ysa, bir shogirdlariga, mana shu kimga mehr qo'ysa, mana shunaqangi odatlari bor edi. Keyin o'sha men Chimildiq spektakliga Alisher Asxo'jayev kelgan, o'sha paytda vazir edi. 100-chi spektakli bo'lganda kelib ko'rgani kelganda, keyin spektakl tugagandan keyin chiqadigan bo'ldi, hamma sahnadan chiqib ketmanglar dedi Chimildiqda parda yopilgandan keyin. Menga ham o'sha bir parda sovg'a qilishgandi, qo'limda ko'tarib turman, Turg'un akaning yonida turibman. Keyin Alisher aka keldi, hamma bilan ko'rishib, tabriklab, qissa bo'lar ekan shunaqangi spektakl deb turib Alisher Asxo'jayev o'shanda aytganlar. Alisher akaga mana erkin, mana teatr orqasidagi katalikdagi joyda 3 bolasi bilan 5 jon tiqilib yashaydi. Shu ga bir uy qilib beringlar, shu bolamga bir uy qilib beringlar degan o'sha yerda aytganlar. Ana bu insonni, mehri, bu insonni o'sha yerda ham o'sha bizga uyji joylik bo'lganman, juda keng mo'l uy olganman, Sergelidan uy olganman. Men juda minnatdorman. Ta'zim qilaman Turg'un akaga. Omon bo'ling Turg'un aka. Men sizga ta'zim qilaman. Rahmat sizga. Rahmat. Günahkor akangni kechir. Xom sut emgan bandaman. Men sendan uzr so'rayman. Men sendan minnatdorman. Yangangni, opangni o'limdan qutqarib qolsa, men umr bo'yi sendan qarzdorman. Men qarzdorman, aka. Endi Rixsapa Turg'un akani yoshligida chiroyli kelishgan yigit bo'lgan deyishadi, to'g'rimi shu? Turg'un aka juda chiroyli odam bo'lgan. Chochlari jingalak. Hozir ham chiroyli odam, qaraganda ham chiroyli edi. Baribir yoshligi chiroyli bo'lgan odam darrov bilinadi-da. Butun institut studentlar nuqul voy bir yigit kelibdi, shunaqangi chiroyli, qanaqa ekan. Chochlari jingalak, bizdan sal oldin ko'rsa, yangi yillar qaysi ekan, qaysi Abror kidayatib jiyanimish. Voy anu teatri zo'r bo'lar ekan. Hamma bu kishiga oshiq beqaror, bu kishim birdan to'y bo'ladigan bo'lib qoldi. Agar bizlar 1-chi kursi endi bitirayotganimizda bular 4-chi kursi bitirayaptilar. Moskvadan bir qiz olib kelayotgan ekanlar, oti Roza deyishganda ekan. Hamma ayollar nimadi? Yo'q, Roza xonim ekan. Bu dunyo bu dunyoga bergisiz bir ziyoli oilani farzandi. Haqiqatdan ham Turg'un akaga mos keladigan yonlarda mana gulday bo'lib, roza bo'lib o'tiradigan bir ayollari bo'lgan, zoyil birga turmush qurishdi. Farzandlar ko'rishdi. Bu farzandlarning hozir hammasi odamlarning havosi keladigan farzandlar. Menga anu yoqdi.
bo'lgani qizlarni g'iybati misol uchun va chiroyli ekan, jingali ekan, falonchi jiyani ekan deb hammas tursa uylanayotgan ekan Moskvadan olib kelibdi hammas bo'lgan rahmat Asabjon sog' bo'ling salomat bo'ling yoshlar gapiramiz u bu lekin sizniki boshqacha Rasulxon katta rahmat aynan ana sog' bo'ling salomat bo'ling sizga ko'z tegmasin doimo shunday bo'lavering kichkinagina ayol shuncha erkakni shunday ushlab turadi spektaklda agar band bo'lsa Rasulxon u spektakl allaqangi buzilmasdan o'tadida talab qiladi Ha, o'zi ayollar hammasi shunaqa. Zaynab opa bizni rasob olib kelib, qit etmasdik-ku. Hammamiz qatillab turardik. Rahmat. Ko'rdinglar, mana shu hammasi bir-biriga ishor bu. Institut bitirganimda men Buxoroga ketaman desam, qayoqqa ketasanlar? Bu oliy katta bir otaxon teatr bo'lsa, ota-onam yolg'iz, otangni olib keldi ishdi. Otam keldilar 70dan 80 dan oshgan oqsoqol teatrning direktori xonasida o'tirdilar. Ustozlar otaxon, o'g'lingiz manshada qolsin, o'zlaringiz ham kelinglar uy joy qilib beraylik desa, yo'q. Xullas kalom mayli otaxon Buxoroga borib ishlasa ham bo'ladi deb ruxsat berishdi. Shunda teatr hovlisiga chiqdik. Otam olib ketayotgan bir vaqtda Turon aka meni 3-4 ta san'atkorlar ikrom palar rahmatlilar kelishin nima gap desa ish o'yini olib ketyaptilar shunda Turon akam otam oldiga otaxona assalomu alaykum salomatmisiz tinchmisiz olib ketyapsizmi o'g'li ha olib ketyapman endi olib ketmasam bo'lmaydi otaxon mayli olib ketsangiz ham bo'ladi lekin o'zbekda bir gap bor otangga rahmat onangga rahmat degan erta xalqni nazariga tushib minglab odamlar buni chiroyli kelin san'atkorligini ko'rib duo qilsa bu savoblar sizlarga ham tegardiku birpas ishlab qoltursa bo'lmaydimi dedilar shunda otam birpas o'ylanib qolib mayli mayli qani bir yil ikki yil ishlab ko'rsinchi shu bilan ko'raman deb mana taqdir nasibi bilan mana bugun bu yerda o'tirishimiz sabablaridan bittasi bemalol ayta olaman ham ustoz ham aka Turg'un aziz man yana bir narsani bilaman agar siz bir oilada yashab turib masalan bir odamga munosabatini bilay desangiz o'shani oilasidan bilasangiz demak o'sha oilani kattasi siz haqingizda yaxshi fikrda bo'lsa o'shani bolasidan bilsangiz bo'ladi man shu Tolib misolida aytyapman hozir shunchalik Teshevoy akam hurmat qilib yaxshi ko'rganlarini mana man Tolibda ham ko'ryapman demak bu oilaviy yaxshi ko'rish hurmat ko'rish qilish bo'ladida o'shaning uchun Tolib xush kelibsiz og'ayni marhamat mikrofon beringlar bemalol rahmat deyman otam yo'llarini tanladim otam duo berdilar katta dargohlarda o'qidik bitirib kelgandan keyin mana ko'pchilik gapiryapti Rixsob opam bilan Turg'un akam katta bir haqiqatdan ham o'sha katta katta asarlarda spektakllarda o'ynashimga shaxsan mani sababchi bo'lganlar o'sha Schillerni makr muhabbatida mana Wurm u Yago rollarida kitoblarga ham kiritganlar yaxshi o'ynagan aktyor sifatida yo bo'lmasam o'sha Qirollardagi Edgarlarni berganlar ishonib bu katta o'zbekcha raqslarda Tursunboylarni berganlar sani Hamidulla Ikromov maqtadi xuddi Tolibjonga yozilganday bo'pti shu asar deganlari u katta dalda bo'lgan menga Rustamda boy to'ralarni berganda san Obi Jalilovga o'xshatyapman mana shu rolingni deganlarda yana bir dalda bo'lgan bu katta motivatsiyada san'atda yana bir o'rtog'imiz bor hammamiz bilamiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Uchqun Tillayev o'sha Turg'un akamni hurmat qilgan yuzasidan ustoz sifatida katta o'g'liga Turg'un deb nom qo'ydi buni aytishim kerak bu o'z-o'zidan emas chunki ko'pchilik albatta hurmat yuzasidan o'sha niyat yuzasidan o'g'illarim shunaqa bo'lsin shunaqa inson bo'lsin deb ham maqtanadi niyat qiladi va baxtimizga sog' bo'ling. Men ko'p gapirmayman. Juda ham bir chiroyli fikrlar bo'lyapti ustozlarimiz. Hamma tilaklariga qo'shilaman. Baxtimizga sog' bo'ling. Rahmat sizga. Mirzabek Xolmedov, Madina Muxtorova, Ravshan Jo'rayev, Abdurayim Abduvohobov rahmatli biz birinchi qaldirochlarimiz. Ya'ni Turg'un akamning birinchi talabalari. Endi u kursga tushib qolishim ham g'alati bo'lgan. Biz endi haligi kinostudiyada bir tanlovga qatnashib yurgan paytimiz yana bitta ustozimiz Mukambar Rahimova dublyaj ustasi bizga yetdilar. Shu
Turg'un Azizov bu yıl kurs aldılar. Hozir azgina talabalar kamlik qilayotgan ekan. Borsanglar ikkinchi kursga kirib o'qishingiz mumkin. Shunaqa dedilar. Biz endi g'alati bo'lib qoldik. Endi Turg'un akam biz endi hali o'sha paytda 16 yashar bolalamiz. Maktab endi bitirayotgan. Turg'un akamni spektakllarda ko'rganmiz, kinolarda ko'rganmiz. Doim haligi anaqa odamlarni o'ynardilar. Qo'rqinchli desa ham bo'ladi. Amir Olimxonda xanjardan qo'lingni tort deganlarida qo'rqib ketardik-da televizorda ko'rib bo'lsa ham. Keyin uni sezib qoldilar-da, Mukambar aka yo'q. Turg'un aka unaqa ani o'ynagan rollarida kecha unaqa odam emaslar. Qo'rqmanglar. Juda intelligentni, madaniyatli odamlar. Deb keyin bizani haligi yupatib jo'natib yubordilar, bordik. De o'sha 5-6 bola boruvdik. Men to'g'ri kelib qoldim, meni qabul qildilar. Bu yerdan Madina keldi, Muxtorova bu yerda tepadan tushdi odamlar, Mirzabek Xolmedov boshchiligida. Pastdan tepadan qilib yig'ib bitta kursni yig'dilar-da. Men shu bilan endi o'qish boshlandi. Mening haligi nima qilganim aynan Turg'un akada o'qiganimga xursand bo'lishim. Turg'un akam ham endi misol uchun o'sha yerda ustozlik qilishni boshlagan bo'lsalar, hali rus tilida igrayushiy trener deydi-yu. O'shanga o'xshab ham teatrda o'sha faol ishtirok etib turibdilar, ishlab turibdilar, ham kinoda faollar o'sha paytda juda syomkalari ko'p, ham dublyajda doim chiqarlar. O'sha aktyorlik sohasini hamma jabhalarida faol ishtirok etib turadilar de. Va nima deydi? Tajriba subbor pedagog bo'lib turibdilar. Bizaga endi o'sha hali o'sha teatrdan gapirib berardilar, kinodagi voqealardan, dublyajda qanaqa ishlash kerak. Endi hali o'zi shu ish chiqib turgan odam baribir o'rgatsa bir boshqacha bo'lar ekan-da. Men shunga juda xursand bo'laman. Birinchi spektakllarida ham birinchi qaldirg'och bo'lib o'ynaganmiz. O'shanda vneplanova deyiladi bizada ish tartibidan tashqari, rejadan tashqari. Rejadan tashqari. O'sha otpiskada menimcha yig'ilib ishlagan edik Turg'un aka. Mirzo Ulug'bekni. Otpiska paytida damomasdan kelib yig'ib nima qilganmizda, keyin otpiskadan keyin o'shanda menimcha o'sha badiiy savetga topshirgan edik birinchi xomaki variantini. Men shu bilan teatrda o'sha menga Abdullatif rolini berdilar. Spektakl juda zo'r ketdi. O'zlari Ulug'bekni o'ynardilar. Spektakl juda yaxshi ketdi, yaxshi qabul qilindi va teatrda ham meni aktyor sifatida qabul qilishga eng birinchi qadamni Turg'un akam qo'yib berganlar. Undan keyin Alisher Navoiy va hokazo spektakllar bo'lib ketdi. Hammasida bosh rollar o'ynadim. Xullas, meni ham o'qitib, ham ish faoliyatida ham bo'sh qo'ymay, tinch qo'ymay, hech esdan chiqarmay mana shu aktyor bo'lishimga sabab bo'lgan odam Turg'un akam. Ko'pchilikka shunaqa sabab bo'lgan ekanlar, mana hozir ko'rdik, eshitdik. Men ham Turg'un akamga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Doim sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Doim bizaga boshchilik qilib yuravering. Salomat bo'ling. Farhod aka, haqiqatda sizni ko'rsatuvingizda hamma o'zini bir gapirib oladida. Iloji yo'q. Mana Muqimida yangi bo'yoq o'tganda yaralangan oqishni olasiz degan spektakl bo'lardi. O'shanda ustoz o'zlari bosh rolni ijro qilganlar va menga ham rol berib, Tolibjon akam bilan dublyor edik. Aytganki, ustoz shunday deganlarki, Tolibjon, shu yigit chiqsin, topshirishga ham, premyeraga ham, chunki Muqimida endi keldi, bu ko'rinish kerak bu yigit deb, menga ham taqdirimga achinib shu sahnalarda ko'rinsin bu yigit deb hamkorligimiz boshlangan. Undan keyin ko'plab spektakl, Rustam spektaklda rol berdilar. Bora bora hamkorligimiz shunga keldiki, Avliyo bobomiz Bobarahim Mashrab rolini ustozimga ishonib topshirdilar. Barcha o'sha Mashrab muxlislari doim kelganda sizga katta rahmat aytib ketishadi. Umringiz uzoq bo'lsin. Ustoz qo'shiqqa ham ozgina qiziqadi, ikki qator ko'p emas. Shu ustoz nomidan Rozaxon Kenayev uchun ikki qator. Ko'p aytmayman, chunki ko'rsatuvda bilaman. Bog'chalarida qizil gullar
kirganda men dedim sensin. Canonlarning canonini körgende men dedim sensin. Bahçelerde kızıl güller tirgende men dedim sensin. Canonlarning canonini körgende men dedim sensin. Dünya kadar sevip seni, kel canım kel, yanım kel. Bu şad küngül yıllar boyu, yıllar boyu senedir ben. Bu şad küngül yıllar boyu, yıllar boyu senedir ben. Estağfurullah. Kimga qallolik keldingiz? Sizga shekilli. Voy olmasam. Kuchingiz yo'qmi, kuchingiz? Kuchigimni qattiq qoziqqa bog'lab qo'yganman. Yaxshi qipsiz. Yomon ekan u. Biz bo'shalib ketmaydimi? Cho'chimang. Hech ham bo'shalmaydi. Kiravering. Voy. Kere oldum ki. Paraman ki hoş geldiniz. Siz Turgun'a gelmeyin, tiyatrda en yakınlardan bir tanesiniz, bilmemiz. Rasapam'ı ezgen dek, bulanı hem telefon kılıp ezi varız. Onu hem bilemem. Akam değilsiniz daim. Doğru. Merhamet, söz sizge. Ben kongraksam, kahinke değiller daim. Aha. Ama kursam bulalım, ben telefon kısa. Ustaz deyişke haklıyım ben. Sababi 6 spektaklda mavqeyi balan rollarini o'ynaganman. Shuni menga ishonib topshirganlar. Masalan, Mirza Ulug'bekda o'sha paytda endi Saidobid. Menga bergan hayron qolganman. Nega Saidobid? Seni bilaman, o'ynaysan o'shani dedilar. Haqiqatan ham yaxshi chiqdi deyishdi o'zim emas. Yaxshi, yaxshi. Şillerini makr muhabbatda o'sha sozanda muzikant Millerdi. U ham xuddi o'zimga moyil kelgan yaxshi spektakl. Keyin bitta boshlashdan oldin aytdilarki, buni shunaqa joylari bor, yig'lamaysanlar dedi. Abdurahim Rahmat ikkalamizga berilgan. Yig'lamaysanlar dedi. Ha, xo'p dedik. Bir payt bo'lib qoldi. Yig'i keldi. Abdurahim çok bari bir nese de yaptı turnakaya. Yığla yaptı ki. Ne ki indeme yaptı ise? Yakşı yığla yaptı, doğru yığla yaptı. Şu cahaya doğru geldi dediler. Ne demek ki ben Alişer Navai'de şey, Macid'in oynadım. Ondan aldığında Gül'ün otasını. Kim Rustam'la Almaşı oynaysa dedi. Bir gün Burmat'ta Rustam Macid'in oynaysa sen onu. Onu oynadı. Keyin Özbekçe raqs spektaklida o'sha boshqaruvchi dramaturg desak ham bo'ladi o'sha spektakl. Men o'tga bitta narsa qo'shdim, turnakam rozi bo'ldilar. Shu spektakldagi personajlar bilan birga yig'lab, birga kulib shu spektaklni zo'r bo'lishiga harakat qildik. Endi turnakam to'g'risida Farhod bundan bir 15 yil burun bir misol keltiruvdim bu kishi haqida. Shuni yana bugun qaytargim kelyapti. Topolmayapman bundan boshqa gap. O'sha paytda aytgandimki, Turg'un akam baland tog'dagi dahshatli bir qoyaga o'xshaydilar. Bu qoya tabiatni hamma qoyasi mali dahshatlisi g'alat bo'ldilar. Salobatlik deng. Salobatlik. Ha, ha. En zabardasi masalan. Ha. Shu tabiatni hamma qiyinchiliklariga chidab tabiatni qo'shtirnoq ichidagi do'stlarini zarbalariga chidab shu kungacha bukilmasdan
egilmasdan kelayotganlar uchun sizga mingdan bir rahmat ustoz. Bugun o'shani g'ashtini so'rayapsiz. Piri badavlat insonsiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Avvalambor sizni shu darajaga yetishingizda albatta rahmatli Roziya opamning mehnatlari katta. Oxiratlari obod bo'lsin. Dunyo turgancha turing. Biz har doim sizning yoningizdamiz. Amin. Rahmat. Bugun bizda yana sovg'amiz bor sizga. Tojiban Razizova bugun mana sizni hurmatingiz keldilar. Bizning oilamizda sizni faqat rahmatli xo'jayinim, faqat Turg'un doda deb eslardilar. Juda ko'p storiyangiz, juda ko'p chiroyli gaplarni eshitganman ulardan. O'sha dachalarga borib, o'zingizning qo'llaringiz bilan oshlar qilib berib, ular bilan ko'p suhbatlarda bo'lganingiz juda ham ko'p gapirardilar. Biz sizni juda ham yaxshi ko'ramiz, hurmat qilamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Sizning yoshingizda biz ham shunaqa chiroyli bo'lib yuraylik. Payzli bo'lib, sevimli bo'lib yuraylik. Sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat. Rahmat. Thank you.
Turg'un aka o'zbekcha raqs degan spektakl qo'yganlar. Mana shunda mana shu ashulaga Dilbar rahmatli shunaqangi chiroyli Mukarrama Turg'unboyevadek o'ynab ketgan. Uni kelin qiyan Masha rolni o'ylagan Nigina xonim xuddi shuna qilib o'ynagan. Demoqchimanki, bizaga juda ham qadrdon bo'lgan hozirgi ashula. Hozirgi o'ynaganlarga chiqib hayron qoldik. Men demoqchiman, spektakllarni ko'plarda ozgina qo'shiq, ozgina o'yin, ozgina nima, lekin Dilbarxonni o'sha o'ynagan narsasini hali ko'p nimalarda ko'rsatishadi, o'sha o'zbekcha raqsdan ozgina nima bo'lsin deb. Qoyilmaqom bo'lib, hammani esda qo'yam. Shu bilan lekin o'limga kirib ketadi. Xuddi shuna qilib, olib kelgan rus qizini ham o'zbek qilib, o'zbekchaga mana shu o'yinga tushib o'ynatar ekan, hozir esladimdi. Zo'r spektakl, menga yoqdi. Sağ bolinglar. Parvardigorim, qachon balamga shifo berasan? Bir haftadan beri ko'zini ochmaydi. Yig'layverib ko'z yoshlarim quridi. Boyvucha, zodaganni qiz edim, ota-onamdan judo qilding. Uysiz, joysiz, darvadarlikda, eshi-eshida bir kosa atalaga sabr qilib kun kechirdim. Erga tegsam yerimni, bola tursam bolamni olding. Endi yakka-yu yagona bolamni olmoqchimisan, Parvardigorim? Hozir o'zbekcha raqs haqida bir gap ketdi. O'sha yerda ham menga ham o'sha muallif rolini mana qahramon akam bilan birga dublyor bo'lib o'ynadik. Menga ham shu rolni o'ynash nasib qildi. Chunki shu ustozim meni shu muallif rolda ko'rib, nutqi toza, yaxshi rollarni ijro etib kelyapti. Mana shu rolni ham bir ko'rsin deb menga ravo ko'rganlaridan men o'zimda yo'q baxtiyorman. Shu rolni o'ynadik. Keyin men esimda qoladigan bir yaxshi nima bor? Har doim eslab yuraman, buni hech qachon esimdan chiqarmayman. Hozir shu yerda ham, shu davrada ham shu aytmoqchimanki, shu qilgan yaxshiliklarini. Birinchi kuni shu premyerani o'tkazganimizdan keyin o'zimizni shu 48-chi xonada yig'ildik hammamiz. Yig'ildikda yetta endi ozgina choy ichgandek bo'ldik, nima qilib gaplashib, o'sha rollar haqida, nima spektakl qanaqa o'tganligi haqida fikrlarni nima qildikda, shu bilan kech bo'lib ketdi. Men o'zim Qibrayda turaman. Soat 1:10, 11:30 mi, 12 mi shunaqa bo'lib qoldi endi. Keyin oldin shunaqalar bo'lardi teatrda. Hozir endi unaqalar qolmadi. Unaqa narsalar qolmadi. Endi biz xizmatda turibmiz, ustozlar o'tirishibdi, yetta Abdurayim akam borlar, Qahramon akam borlar, ustoz o'zlari borlar. Hammamiz o'tirib o'sha yerda qaraksak, soat 12 ga yaqinlashib qoldi. Sen ketasanmi dedilar menga. Men aytdim, "Yo, endi men avtobusimiz uchun to'xtab qoldi." U paytda 10 dan keyin yurmasdi Qibrayga metrodan. Keyin men shu xonada qolaman endi desam, "Ye, a yurman bilan ketasan bo'lmasa" dedilar. Men aytdim, "Ustoz, endi kech bo'lib qoldi, qanaqa bo'lar ekan? Hech chiqisi yo'q, ket, yur, yur" dedilar. Men aytdim, "Yo, men shu yerda qolaman" dedim. "A bo'lmasa mayli, agar xohlamayotgan bo'lsang, mayli o'zing bilasan" dedilar-da. Shu bilan kechqurun hammaligini kuzatdim, men o'zim o'sha xonada qoldim, 48-chi xonada. Ertalab o'zi teatrga kelishlari kerak emas ertasiga. Ertalab o'sha Darxondan, o'sha u paytda Darxonda turardilar.
şu Darxon ko'chalarining yonida bir Turetskiy somsa qilar ekan, pirojki. Shundan 12 ta mi 15 tacha olib, ertalab soat 8 da eshikni taqillatib uyg'otayaptilar meni. Men uxlab qolman. Rosa darslar bo'yragansiz. Ha, qarasam ustoz turibdi eshikni ochsam. "Ye ustoz?" Ha, desam, "Umijon, men ham uxlamadim kechasi bilan. Shu bola shu yerda qolib ketdi. Choy ham ichmasdan birga choy ichamiz. Shu somsani senga ilinib olib keldim. Shu yerda ujinimizni, zaftirgimizni qovalamiz deb. Mana shu ustozi shu qilgan odamgarchiliklarini, mehr oqibatlarini menga nisbatan shu qadar esimdan chiqarmaymanki, shunchalik ye ustoz degan shunaqa bo'lar ekanda. O'zi esdan chiqadigan emas-da endi bu. Esdan chiqarib bo'lmaydi. Har joyda, har qatda ustozimni ko'rsam shu voqealar esimga tushadi. Chunki shunchalik menga mehrlar. Nafaqat ustozingni ko'rsang. Endi pirojni ko'rsang ham esinga tushadi. Pirojkani. Pirojkani aytmay. Shunchalik mehr oqibatlarini buni hech qachon unutib bo'lmaydi. Ustoz, boringizga ming qatla shukr. Ustoz sog' salomat bo'ling. Shunday bir büyük ustozlarning ichida o'tirganimdan juda ham xursandman. Bir qishloqdan kelib bir traktorchining o'g'li bo'lib, sizdek insonning qo'lida o'qiganimdan men faxrlanaman. Allohga behisob shukrlar aytaman. Agar bir qarshi bo'lmasangiz, bir to'r qator bir chiroyli o'zim yoqtirgan she'rim bor, shuni bir aytib bersam. Butun umr mehnatla qo'llari qadoq, 60 ga kirmasdan sochlari oq. Otangni sevmasang kimni sevasan? Yeb turgan oshini senga ilingan, sahardan non yopib qo'llari kuygan, barcha bolasini birdayin suygan onangni sevmasang kimni sevasan? Yaxshingni oshirib yomoning yopgan, boriga shukr deb qanoat qilgan, 40 bitta jonini senga baxsh etgan ayoling sevmasang kimni sevasan? Ishdan kelganingda assalom degan, burnidan chimchisang qiqirlab kulgan, 3 kun ko'rmay qolsang tushinga kirgan bolangni sevmasang kimni sevasan? Qishda ishkomida uzum topilgan, yozda tandirlarda kulchalar pishgan, ey do'stlar, xudoning nazari tushgan shunday ustozlarni sevmasang, shunday yurtni sevmasang kimni sevasan? Sog' bo'ling ustoz. Umringiz uzoq bo'lsin. Turg'un akajon, bizda mana homiylarimiz bor. Ancha-muncha mana ko'payib borishyapti. Ularga rahmat. Mana bir sizga esdalik. Trimol, bilasiz, otini eshitgansiz. Boshingiz og'rimaydi. Buni shunda uyda tursa bo'ldi, boshingiz og'rimaydi. Marhamat. Rahmat. Yana bittasi bor. Olivia, mana yangi homiyimiz. Bularni ham ishlariga kamolat tilaymiz esdalik uchun. Rahmat. Bugungi kechani qahramoniga bir so'nggi so'z beramiz. Bugungi so'nggi so'z. Ikki og'iz. Nima niyatingiz bor, nima armon, nima rahmatlaringiz? Ikki og'iz. Marhamat. Birinchidan vaqtlarni sarf qilib kelgan uchun minnatdorman. Qarzman. Xudo xolasa qaytaraman. Yashang. Vot. Undan keyin men nazarimda bunaqangi kechalar juda ko'p bo'ladi. Ko'pini ko'rganman. Lekin nazarimda iliqlik, qanaqadir yaqinlik, mashnaqa tomondan nazarimda bu sal konkurentsiya bo'lib qoldi siz oldingi peridachalaringizga nisbatan bo'yicha. Albatta bu. Shuning uchun men qadrdonlarimdan g'oyatda xursandman. Eng yomon kunlari mana shunaqangi kechaday bo'lsin. Sog'-salomat bo'lishsin. Nimaiki niyat qilgan bo'lsanglar, niyatingizga yetinglar. Minnatdorman. Rahmat. Mana aziz muxlislar, sevimli telekanalini sevimli, sabrli muxlislari. Men sizlarga ko'p aytganman, doim aytaman. Yurtimizda dilbar odamlar juda-juda bisyor. Ularni hammalarni chaqirib, birga-birga eslashamiz. Bugungi mehmonimiz bilan ajoyib suhbat qildik, eslashdik. Biz o'yladikki, o'zimiz ishimizni yaxshi bajardik. Yana aytaman, yurtimizda yaxshi odamlar juda ko'p. Hammalarni birga-birga, birga-birga eslashamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, sevimlida qoling. Rahmat sizlarga hammalarga. Sog' bo'linglar.
Rahmat. Thank you.